Alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sizlarga ro'zai Ramazon oyida Tohir Ko'kadan ajoyib aksiya qo'yib berajakmiz. Aksiyamiz shu darvoza bo'ladi. Размер ina keladigan bo'lsak, 250 270 ni tashkil etadi. Materiallari full qalin, eng zo'r materiallardan ishlangan. Bundan tashqari tayyor одинарный yarmaqab eshiklarimizdan bor, ulardan ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Kim срочный darvoza, tayyor darvoza qarab yurgan bo'lsa, videoni tashlab qo'yinglar. Baholarni albatta kelishilgan narxlarda ajoyib etib beramiz. Endi ketdik, ichanda одинарный larni ko'rib o'tamiz. Bu yerda yine tayyor одинарный eshiklarimiz, размер lari 92 metr, 95 2 metr, har turli размер da договор li, договор siz обнал eshiklar ham har xil etib ishlatib qo'yibmiz. Assortiment etib qulloqlarni ko'rishingiz mumkin. Турецкий yaxshi qulloqlardan qo'yilgan. Замок larni ham albatta ajoyib bundan qo'yib beramiz. Установка si, доставка si, hamma narsa shuni ichida bo'ladi. Bemalol Tohir Ko'kaga kelaverasizlar. Baholarni ham albatta ro'za Ramazon oyida скидка qilib qo'yib beramiz. Undan tashqari bizning Tohir Ko'ka magazinimizda darvoza, eshik, навес uchun kerak bo'lgan materiallar barchasi mavjud. Ko'rsatib o'tishingiz mumkin. O'zlaringiz yasaman desanglar ham, bemalol kelib оптом narxida xarid qilishingiz mumkin. Bu yerda esa darvoza, eshik, навес uchun kerak bo'ladigan materiallar ipindan ignasinacha barchasi mavjud. Bemalol kelib оптом narxida xarid qilishingiz mumkin. Assortimentda umuman muammo yo'q. Tohir Kokani endi ko'pchilik biladi, bilmaganlar uchun bu video chiqarib turibdi. Videoni срочно tarqatib qo'yinglar. Material qidirib yurgan, tayyor darvoza, eshik qidirib yurgan tanishlaringiz bo'lsa, yuborib qo'yinglar. Albatta layklar bilan qo'llab-quvvatlab tursanglar, bundan ham zo'r yangiliklarni ishlashda davom etamiz.